Sarbandi men Santa bu videoda biz Salli bilan ana shu o'zim qurgan joydan o'tib ketamiz. Qani bo'lmasam videoni boshlaylik. Hozir o'tishni boshladik. Tez-tez o'tishimiz kerak, Salli. Hozir ketyapman. Bitta tushib ketdim. Ha, men qurganman bu yerda. Keyin yana bitta parkur quruvdim. Ertan Salli o'tib ko'ribdi. Men o'tib ko'rdim. Voy, yana tushib ketdim. Nimasi bu endi? Omadsiz kun bo'lyapti bugun o'zi. Meni qochib ketishdi deb o'ylashyapti. Qayerdadir keturim, o'zim ham esimdan chiqarib qo'ydim qayerga borganimni. O'tamiz, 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 o'tamiz. Yo'q, shu yerdan tushib ketdim. Lekin Peter Johnmi kimdir oson o'tibdi. Peter John emas. Kim o'tdi o'zi? Esimda yo'q. Salli o'tdimi bu yerdan ham? Rost esimda yo'qda. Kanalga obuna bo'lib like bosish esdan chiqmasin. Yaqinda biz 300 ta bo'lamiz. Ashunga tez-tez like bilan obunani ayamasdan bosishlaring kerak. Biz mehnatimiz ketyapti bekordan. Like bossanglar bekordan bo'lmaydi. Obuna bo'lsanglar ham bekordan bo'lmaydi. Men o'tdim. O'tolmayapman. Endi men nimada tushsam bo'larkan? Suvli paqirda tushaman. Nimasi endi bu? Sizlarga yana boshdan qilib endi. Hozir endi qilib beraman. Qaranglar. Va yana o'xshamay qoldi. Lekin endi Suvli paqir. Voy. Bitta ham suv bor, chunki lavani quyib, keyin suvga sakrash uchun tug'dim. Endi tunnelga tushamiz. Yer osti yo'li bu. Men qanday qildim esimda yo'q. Xo'sh, mana bu yerdami? Hada, Hada bo'lishi mumkin. Aka suv qo'yib qo'ysak esimizda turadi. Mana topildi. Qani? Topildi, topildi. Topildi. Mana shu yerga esimdan chiqib qolibdi-da, xullas. Pixel John biladi buni endi kelsa. Qalamakdan chiqamiz endi, Salli. Hozir videoni to'xtatib kreativda chiqib olamiz. Hozir kreativga o'tib oldik. Menimcha kimdir ham shunaqa qilgan. Chunki anaqa choti yo'q-da bu yerda. Hozir orqadagi yozuvni ko'rsataman sizlarga. Tandiradan obuna bo'ling. To'ppa-to'g'ri yozganman men. Obuna bo'linglar. Xullas, kimdir bu yerdan o'tgan aniq. U ham xuddi bizdaqa qilib o'tgan. Bekka. Ko'rdilarmi? To'shni o'sha yerga tushib berdim. O'sha yerdan turib, nimaga tushib berdim. Tunnel bu birinchi bosqich. Bu ikkinchi bosqich, 3ta bosqichli joy qilibman. Kommentariyada yozib qo'yinglar, men yana qilishimni xohlasanglar. Endi 10ta bosqichli qilamiz endi bosqichlarda. Bu yerda boylik yo'q, endi shu 10ta bosqichda bo'ladi. Boylik ham bo'ladi, hamma narsa bo'ladi. Xullas, hammaga xayr, sizlar bilan men Santa bo'ldim.